O'sha dedim xonalarda o'tmuş qoldi da ularda qolib ketardik taom tabint bo'lan zonalarda to'plangan o'tlarimiz doim ko'plikda talash ularda yotganida moylovli Viktor Brett butken buzra uchardi samolyotlar hammasida kimlardir janjallashib ketar edi bir pasda orada qiz gapirsa hamma muloyim bo'lardi kim chiroyli gapirsa ham ona aybdor bo'lardi tan olish kerak bu patrol hech kimga yoqmas edi menimcha hamma bundan doim xatlab o'tar edi aytishim kerak yashirmay bu ayni haqiqat kimnidir sog'inganda hamma shunga kirar edi turib tushganda aytmasdan doim birinchi borardik sherikki qilgan bo'lsa ham doim lotga shoshilardik esingdami do'stim teslani olib qochganimiz so'ng o'sha mashinada rasmlarga tushganimiz xayr endi lahzalar qadrli manzaralar hatto bir bora o'ylamagan ro'zalar endi meni so'ramang endi meni ezmang afsus meni topolmaysiz endi o'sha orada yodimizdan ketmas yodimizdan ketmas undan qolgan xotiralar bizni tark etmas